Gap yo'q, bolalar, sizlarni ko'rib xursand bo'ldim. E'tiborli bo'lib ishlaydi, tushundinglarmi? Sen yoqang to'g'ridan ol, bunaqa qilib turma. Qarang, sizgachi, agar bu safar ham nimadir qiladigan bo'lsangiz, косяк, boshqacha gaplashaman siz bilan. Poraga ehtiyot bo'linglar. Umuman pora olganinglarni ko'rmay. Shunda ham oyliginglar zo'r, agar shunda ham yetmasa, mana sizlarga pul. Mana pul. Mana qancha kerak bo'lsa, o'zim sizlarga beraman. Bor, naryoqqa boray, ishingni qilgin, bolalarga xalaqit qilsam, bor. Tushundinglarmi? Вообще porani umuman yig'ishtirishimiz kerak. Kimda kim pora olsa, voy, shunaqa gaplashaman. Tushundingmi yo'qmi? Voy. Bo'ladi. Bo'ldi, bor, naryoqqa. Sizlarga pul kerak bo'lsa, mandan so'ralaring. Mana, ey. Bo'ldi, bor naryoqqa. Voy. Ey. Мы в лаваш, чтоб продолжить наш кураж. Olib borib tiq buni. Bular yana ishdan ketmoqchimi deyman. Xudo boshliq, kim bo'lgan bu odam? Bu poraxo'r bo'lgan bu. Pora olish oqibati mana shunaqa olib keladi. Ko'pmi ko'p? Ishingni qilgin.